Yangilikni bombalarni qilishda davom etamiz. Obunachilar, Jetour avtosalonidan xohlagan Jetour avtomobilingizni 3 yilga foizsiz minib chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Aynan Jetour avtosalonlaridan. Endi ko'pchilik Jetour X70 minaman. Yo'q, qanaqasini minishingizdan qat'i nazar, cho'xlig'iga xohlagan avtomobillarga 3 yilga akala foizsiz minib chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Mana shunday yangiliklarni sizlarga batafsil ma'lumotini video davomida berib o'tamiz. Albatta bu yerda shohrlarga o'zlari shu yerdalar obunachilar hozir bir qator ma'lumotini beramiz. Og'asan qaraysiz. Charchayapsiz. Assalom obunachilarga yana bir bor assalomu alaykum. Xudo xolisa bizda yangiliklar davom etyapti. Bu narsa menimcha boshqa hech qaysi avtomobillar tarixida bo'lmagan, avtosalonlar tarixida. Bunaqa imtiyozli kreditni yoki imtiyozli rassrochka deydi bizani xalqimiz orasida bu narsa ko'pchilik rassrochka muddatli to'lov, foizsiz muddatli to'lov deb eshitishgan. Xo'z, ko'rayotganmiz. Mana bu yerda mana aloqa bankimizdan reklamasi turibdi. Boshlanish badal 10% evaziga 6 oygacha imtiyozli davr bilan 5 yilgacha mana komission to'lovlarsiz avtokredit aloqa bankda Davr bank, keyin bizda yana Asia Alliance bank bor, yana bu bo'yicha qilayotgan Asaka bankimiz bor. Shu bo'yicha hozir juda ham ko'plab banklar biz bilan hamkorlikda ishlashmoqda va mijozlarimizga bir qancha qulayliklar yaratishmoqda. Ya'ni endi sekin bu mashinadan qanaqa qulayliklar bo'ldi, nima yengilliklar bo'ldi degan savollarga birin-ketin javob beramiz. Menga albatta hozir telefonim yordam keladi, sababi bu yerda juda katta mana qo'limda grafik turibdi. O'sha asosda sizlarga bir chetdan batafsilroq tushuntirishga harakat qilamiz. Misol uchun oldin Jetour avtomobilini siz boshlang'ich to'lov 10% evaziga yillik 27-28% asosida xarid qilishardi. Ana endi bu narsa 10%ligicha qolgan, lekin bitta zo'r tarafi bor. Ko'pchilik 30%-25% pul olardi, foiz bilan olishardi. Ana endi bizda misol uchun Jetour avtomobilini 30% boshiga to'lasangiz, 1 yilga 5% shunda o'zini pulini bo'lib berasiz. Akalar, bugundan boshlab Minaxidilni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan kapsulkalar bo'ladi. Anaqa kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriazda bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotib yuboradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi videoni pastda nomer qoldiraman optimga ham ishlaymiz 10tadan ko'p bo'lik va bundan da arzon qilib beramiz bu boshqanaqalarda yo'q foizsiz to'laydi foizsiz misol uchun hozir Kia da bor 50% to'lasangiz 3 yilga berishadi bizda 30% to'laysiz 1 yilga 5% 50% to'lasangiz 18 oyga 5% mashinani narxi o'zgarmaydi shu o'zini sotiladigan tan narxida qovuradi ya'ni ustiga summa qo'shilmaydi shu tarafi ham zo'r misol uchun mana shu mashinamiz 32 ming bo'lsa shu 32 mingni boshiga 30% to'lashadi. Qolganini shunda kalkulyatorga 32 mingni 30%ni hisoblaysizlar. Qolganini 5% va 9 mingda bo'lish kerak, adashmasam, 5% bo'lib berishadi 1 yilga. Chet el talabasi bo'lmoqchimisan? Rus universitetiga murojaat qil. Rossiyadagi dunyoning top 1000 taligidan joy olgan nufuzli universitetlarda ta'lim ol. Bu hali hammasi emas. 2-chi kursdan ta'limni O'zbekistonga hech qanday imtihonlarsiz ko'chirish imkoniyati ham bor. Bu sening imkoniyating. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun 99 544 56 56 raqamiga bog'lan. Rus universitet sening tanloving, sening kelajaging. Xolisa 2 yilga, xolisa 3 yillik variantlari ham bor. Agar misol uchun 30% bilan 3 yilga olaman desalar, imtiyozli qilib beramiz, u qanaqa bo'ladi? Misol uchun 30% to'laydi, 3 yilga boshqa banklarda 27% bo'lsa, bizani bankimizda 16% tashkil qiladi. Juda ham zo'r imkoniyat bu. Misol uchun arzimaga katta summa qo'shilib ketmaydi o'shanda ham. Ancha oddiy bankdan 27% bilan 26% bilan 26.9 hamma bankda har xil, shunaqa foiz bilan ham kredit olsa ham lekin bizani kreditimizni summasi bularnikidan ancha arzon chiqadi. Eng asosiy bitta narsada shohroki shunda oymoynich bilan chiqadi. Kommentariyada eng ko'p bo'linadigan savol. Bo'ldi, o'zingiz hisoblang. Misol uchun mana mash avtomobilimizda narxi. Qorasini ko'rsataylik, mashina hisob-kitob qilib bering, o'kinaman misol uchun. Qaysi avtomobil? Mash qorani. Ha, 70 plusi bu eng full komplektatsiyasi 39 ming dollarligi, mana bunda 35 ming dollarligi turibdi. 39 mingligini hisoblab beramiz. Eng qimmatini hisoblab beramiz. Boshiga nechi foiz? 30% to'laysizmi? 30% boshiga 30% to'laganlarda oylik yanaqasi 16% tashkil qilar ekan. Boshqa banklarda bu narsa 18% tashkil qiladi. 5 yilga bo'lsa, mashinaga 13435 dollar to'lashadi. 13435 dollar to'lasalar, oyiga 8 million so'mdan chiqyapti 5 yilga. Bu narsa oldin qanaqa bo'lgan? Bu narsa oldin 10 million 314 mingdan chiqqan oldin.
Hozir 8 milliondan chiqyapti. Hozir 2 milliondan har oy foyda. Akalar, 2 milliondan naborot to'lovida kamaygan. Bu eng full paketi, aka 70 plus. Eng full paketi. Eng full paketi nechta pul turadi buning narxi? 39 minglik bu eng fulli. Ha, 39. Eng oxirgi pozitsiyasi. Akalar, eng oxirgi pozitsiyasi. Endi xuddi shuni 35 millikini ham hisoblab ko'ramiz. Mana ham yonida turgani. Usti ko'rinishi bir xil bo'ladi bularning hammasini. 12 ming dollar boshiga berilsa oyiga 7 million 200 ming sindan chiqyapti. 7 million 200 mingdan. Oldin bu 7 million 200 bo'lmagan, oldin bu 9 million 200 mingni tashkil qilgan. 2 milliondan foyda bo'ldi. 2 milliondan foyda. Ana xolos. Foizsiz, foizsiz bo'ladi. Shu oylik to'lovlari shunaqa 7 million 200 dan tashkil qiladi. Xo'p, yana endi yana qanaqalari bor? Agar misol uchun 40% boshiga to'lasa, 1 yilga 5% bo'ladi. Misol uchun 1.5 yil 2 yilga qilamiz deydigan bo'lsa, 2 yilga 9.5% tashkil qiladi. Misol uchun mana shu avtomobilimizni boshiga 2 yilga qilib ko'ramiz hozir. İki yılga bo'ladigan bo'lsa, boshiga 11200 dollar to'lashadi. Oylik to'lovi 2 yilga 13.719 so'mdan chiqadi. 11200 dollar bilan, ha? Shunaqa, shunaqa. 11200 dollar bilan akalar, o'shanda mashinaning ustiga mana obshiy mashina necha pulga aylanadigan savol bo'ladi. 35000 bo'lsa, yana bunga 2500 dollar qo'shib, 37500 dollarda 2 yilda 37500 dollarga aylanadi mashina. Agar foizli bo'lgandami? Osha obshiy summasi aylanish summasi. Shu misol uchun boshiga kamroq to'lab 5 yilga, 4 yilga ham qilib beringlar deydiganlar bo'ladi, o'shalarning hisobiga shuna variant qilinadi. Agar oddiy bank anaqasida bo'lganda necha pulga aylanardi mashina? Oddiy bankda bo'lganda bu mashina narxi 41 mingga aylanardi. 41 mingga. Hozir imtiyozli bo'lgan paytida 37 mingga aylanyapti. Ana xolos. Eng qizig'i bularni necha kunda olib chiqib ketishlari mumkin oki? Bir kunda, ertalab kelsa kechqurun haydab ketishadi, xudo xolisa. Maksimal dokumentligi bitishiga qarab. Mashina tayyor. Mashina tayyor, nalichida bor, xudo xolisa. Siraz meni chiqib ketishi mumkin. Ana endi keyingi imtiyozingiz qanaqa? Misol uchun boshiga odamlarni 50% puli bor. 1 yil 5%, 18 oy ham 5% bo'ladi. 1.5 yilgacha foizsiz shunda o'zini pulini bo'lib to'lashga beramiz. Misol uchun mana shu Dashing avtomobilimizni 35 minglik mashinamiz 50%ini to'lasa, qolgan 50%ini 1.5 yilga beramiz. Mashina uchun tursilash bor. Syomka chiqdi. Video chiqdi. Xo'p, 1.5 yilga 17900 dollar to'lashadi. 17900 dollar esa oyiga 11.797 dan 1.5 yil foizsiz o'zini pulini bo'lib to'lashadi. 17000 dollar bilan chiqadi? 17000 bilan chiqadi. 18 ming deylik, grubiy chunki 17900 dedi. 18 ming dollar to'lasa, oyiga 1950 dollardan 1.5 yil to'lashadi. Foizsiz o'zini pulini bo'lib berishadi. Mashinaning narxi 35 mingga aylanadi. Shuni 5 yilga ham qilsa bo'ladimi yoki? Ha, 5 yilga ham bo'ladi, faqat unda mashinaning tannarxi ustiga o'zgaradi, sababi boshiga 50% to'laganligi uchun. Shunda ham qanaqa bo'ladi? Boshqa banklarda 24% asosida 5 yilga oladigan bo'lsa, bizda 17% asosida oladi. O'shanda mashina 60 oyga boshida to'lashyapti 18.5 ming dollar. 18.5 ming dollar boshiga berishadi, oyiga 5 million so'mdan chiqadi. 5 million so'mdan chiqadi. Chiqadi shunaqa. Shunda tannarxi nechib qolganadi buni? Xo'p, mashinaning obshiy narxi 35 ming bo'lsa 12 ming qo'shiladi 5 yilda. 5 yilda 12 ming. 12 ming qo'shiladi. Oddiy banklarda bu narsa 17.5 mingdan tashkil qiladi. 17.5 ming bizda 12 mingdan tashkil qiladi. Obunachilar, bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Mana misol uchun boshqa avtokredit bilan olib chiqib ketsangiz, bu narsa sizlarga 17.5 ming dollar qo'shiladi deyishdi. Shunaqa. Agar sizlarni o'zingizdan xarid qilsa 12 ming dollar. Shunaqa. Ana shunaqa. Sababi banklarning foizi, bizning O'zbekiston banklarining foizi o'rtacha avtokreditga 23'dan 28'gacha tashkil qiladi. Oladigan muddatingizga va boshlanish to'lovingizga qaraydi. Lekin biz bilan ishlayotgan banklarniki 4%dan 20%gacha tashkil qiladi. 5 yilgacha bo'lsa 20%. Misol uchun u boshqa hech qaysi avtosalonda yo'q. Faqatgina bizning avtosalonda bor. Shuning uchun bemalol telefon qilsa, call centerlarimizga 78 kodi bilan 113-0300, 91 kodi bilan 033-3003, yoki o'zimni nomerimni so'rasa 95-063-3003 bemalol telefon qilsa, xudo xolasa maksimal darajada tushuntirib beramiz. Sababi o'tgan videoda ham bir ko'pchilik vaqtda o'zingizni nomeringizni bering, operatorlaringizga ulanolmayapsiz dedi. O'shancha o'zimni nomerimni aytaman. 95-063-300 chiqsanglar, xudo xolasa hamma mashinani ko'rsatib beraman. Xullas, bizda hozir imtiyozli kreditlar hammasi davom etyapti. Bemalol kelsanglar, ular klientlar tinmay telefon qilyapti, voydan beri olmayapman, hech qaysiligini sababi syomkadamiz.
bu aksiya qachongacha davom etadi? Xudo xolasa menimcha bu yoqqa bor. Bu yoqqa bor. Yo'q, turamiz. Oxirigacha xudo xolasa. Men qizimni hali akalar tugab qoldi degan narsa bo'lmaydi. Sotuvda tayyor, hammasi bor. Sotuvda tayyor. Hammasi bor. Bir hafta oldin bo'lgan voqeani sizlarga aytib bermoqchiman. Mana aka o'zingizga telefon qildim, bilganmisiz? O'zimni bitta tanishim mana Xonji 55 bor deydi. 5 tinta. Ha, 5 tinta 55. O'shandan olgan, akalar ko'chadan olgan faqat. Zapchasini topib olgani yo'q. Zapchasi topib olgani yo'q. Shunaqa. Ko'chada ozgincha arzonroq deb olib, misol uchun zapchasini mana tanish bilish qilib turib sizga qo'ng'iroq qildim. Lekin sotilgani yo'q. Akalar bitta narsa. 2000 3000 dollar arzon olaman deb turib, bu avtomobilni olasa, qayta zapchasini topish olmaydi. Shunaqa. Avtosalon Xitoy donaga ham sotmaydi, eng qizig'i. Ha, donaga ham sotmaymiz. Eng qizig'i buni 2000 emas, hozir 1.5 ming dollar. Mana shu mashinadan 1.5 ming dollar arzonligi bizadan olib kirib berishyapti. Lekin bitta tarafini o'ylaylik. 5 yil garantiyasi bor-da buni. Agar bizadan olsa. Bu narsa motorida, multimediyasida, korobkasida muammo bo'lsa, biz bezplatni ham almashtirib beramiz zapchaslarini servismen. A ko'chadan olsangiz ertaga realni brakchi qotdi orasida, jetur orasida braklari ham bor. Misol uchun mingtadan bir 5 ta 6 tasi brak bo'ldi. Biz uni Xitoyga obratni jo'natamiz. U Xitoyga ikki barobar xarajatda bu narsa bizga brak mashina jo'natsa. A o'shanaqa mashina nima qiladi? Buzib tashlaydi o'ylaysizmi? Dubayga sotib yuboradi, dilleri bo'lmagan joylarga. A u yerdan oddiy xalq oladi-da, mashina olgandan keyin u keyin bor avtosalonga jalb qila olmaydi, chunki dillerdan olmagan. To'ppa-to'g'ri. Motoriga ham shu 5 yil ichida bir narsa bo'ladigan bo'lsa, bezplatni zapchasi bilan almashtiradi. Bitta klientimizda bo'ldi, haqiqatda motorida muammo chiqdi, sababi любой avtomobilingizda defekt bo'ladi baribir qaysi birida. Bitta shu Rolls-Royce maqtasa, sababi 6 oyda bir dona yig'ilgani uchun. Bu mashinalarda ham amortizatsiya defekt bo'ladi. Motorda muammo bo'ldi, motor yangi motor zakaz qilib, mashinani almashtirishdi. Klient ham rozi, hech qanday muammo ham bo'lgani yo'q. Zato ular 1.5 ming dollar qimmatiga olgan bo'lgan bilan mashinani olganlarga 1.5 ming bo'lgan. Lekin zato biz hamma narsasini qilib berdik. Yaqinda ko'rdingizmi, internetda mashhur bo'lib ketdi, bitta ayol kishi kechqurun 11 da kelib to'polon qilganlar. Ha, ularniki nima qildi? Ertasi kuni mashinalarni sotib berdi, hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Shu tanaqa diler shu tarafi zo'r. Masalan, 1.5 ming dollar qimmatiga olasiz, lekin servis 5 yil bor. Servis 5 yil bor. Garantiyasi bor. Bor. Aytmoqchi bo'lganim arzonroq ekan deb turib kommentariya yozishdan oldim. Mana shu tomonlarni ham o'ylaydim. Mashina xarid qilsanglar ham sizlar misol uchun ko'chadan-da 1-2 yil haydashmaydi, 5 yil haydashadi, kamida 2 yil haydashadi. Sizlar akalar velosiped olmoqchisizlar, to'g'rimi? Zapchasi bilan, garantiyasi bilan xarid qilishingiz kerak. Shuning uchun mana shu tomonlarga ham e'tibor bersangiz akalar juda ham zo'r bo'ladi. Xo'p, imtiyozli kreditlardan aksiyalardan foydalanib qolasiz degan umiddamiz. Xudo xolsa, jetur saloni har doim sizlarni kutib qoladi. Xo'p, kelsanglar, mashinalar mana bugun shanba yakshanba mijozlarimizni ertalabdan kelishgan mashinani chiqarib beringlar deb, lekin shanba kuni bank ishlamasligi hisobiga bizda ozgina odam kamroq bo'ladi. Shanba yakshanba, shuning uchun sizni ham shanbaga chaqirdim, sal tinchroq paytda olamiz deb. Xudo xolasa, yana bitta bundan keyingi videoni ham ko'ringlar. Xudo xolasa, yana bitta eksklyuziv O'zbekiston bozorida bunaqa narxga mashina topish olmaydi. Xudo xolasa, keyingi videoni ham kuzatishda davom etinglar. Bo'ldi. Shohrog'a? Charchadim. Okay, sasiyman. Xo'p.